Assalomu alaykum, Uchqo'rg'on avto savdo kanalimiz obunachilari. Xudo xohlasa, arzon arzon mashinalarni qo'yishni boshladik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, xudo xohlasa, xizmatlarimiz bepul. Gentra mashinamiz 2015 yilda ishlab chiqarilgan, 20% краска si bir, 6350 dollarga barakasiga ozgina yo'l qo'yib beramiz. Hyundai Avanta mashinamiz 2008 yilda ishlab chiqarilgan. Holatlar, texnik holatlar zo'r holatda, 4600 dollarga barakasiga yo'l qo'yib beramiz. Cobalt mashinamiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan, 25-30% краска si bor. 6250 dollarga ozgina barakasiga yo'l qo'yib beramiz. Nexia 2 mashinamiz 2009 yilda ishlab chiqarilgan, 2450 dollarga barakasiga ozgina yo'l qo'yib beramiz. Nexia 2 mashinamiz 2010 yilda ishlab chiqarilgan, 3050 dollarga barakasiga ozgina yo'l qo'yib beramiz. Полный краска bo'lgan, atış qilib qo'yilgan. Holatlar zo'r holatda. 2013 yilda ishlab chiqarilgan Best mashinamizni 2450 dollarga barakasiga yo'l qo'yib beramiz. Shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Uchqo'rg'on avto savdo kanalimizga murojaat qilaverasizlar. Egalarini pastga yozib qoldiramiz.